Salam dostlar, hayatımız davomida ko'plab qiziqarli tasodiflarga duch kelamiz. Ammo bularning barchasini yozib olishning iloji yo'q. Bugun sizlar bilan shunday qiziqarli videolarni tomosha qilamiz. Undan oldin esa kanalga obuna bo'ling va like tugmachasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Qani bo'lmasam, boshladik. Bu haydovchi tormozni bosganda ancha kech qolgandi. İkincisi ise ölgenin üstüge tepken buldu. Neme bölgenini öz ingiz göreyim. They can't stop! They can't stop! Bu adamning birinchi xatosi qum ichiga sportivni mashinada yurgani bo'ldi. Ikkinchisi esa o'zingiz ko'ring. Nima deb o'ylaysiz, seyfning narxi qancha ekan? Ammo bularning qilgan ishi seyfni pulidan oshib tushdi. Odatda ko'pchilik ayol haydovchilar mashinani noto'g'ri haydaydi deb ro'kach qilishadi. Ammo bu kishilar nima qilayotganini o'zlari ham tushunmagan bo'lsa kerak. Bu videoda iş vaqtida uxlab qolish qanday oqibatlarga olib kelishini ko'rishingiz mumkin. Menimcha bu odam ancha qimmatga tushdi. Hamma bilsa kerak, yaxtalar eng qimmat kemalar turi hisoblanadi. Bu videoga esa o'zingiz izoh bering. Menimcha bunday zinalarni faqatgina fantastika ko'radigan, fantastik kinolarga qiziqadigan injener qurgan bo'lsa kerak. Nima deb o'ylaysiz, bu zinadan qanday qilib harakatlanish mumkin? Bu video meni mashinam xohlagan mashinani tagidan o'tib keta oladi deb nomlanadi. Faqatgina pravani pulga sotib olganingizda mana shunday holatga duch kelasiz. Bu mashina egasi ham meni mashinam xohlagan joydan o'ta oladi deb o'ylaydi shekilli, ammo katta xato qiladi. Bu qiz shunchaki birinchi marotaba qimmat mashinaga chiqqanini rasmga olmoqchi edi. Yuk ko'taruvchi mashinalarni haydayotganda albatta e'tiborli bo'lish kerak. Aks holda ancha qimmatga tushishingiz aniq. Oldingi yaxta kapitani boshqa joyda ham o'zining hunarlarini ko'rsatishda davom etmoqda. Ravani pulga sotib oladiganlar faqatgina bitta emas. Mana bu odam ham menimcha pravasini pulga sotib olgan shekilli, kran qancha yuk ko'tarishini
hisob kitob qila olmadi. Haydovchisiz mashinani-ku tushunsa bo'ladi. Ammo haydovchisiz pritsepni ko'rganingizda siz nima qilardingiz? Menimcha bu odamning dushmanning uyi yonyapti shekilli, o't o'chirish mashinasiga yo'l bergisi ham kelmayapti. Bunday holatda siz nima qilgan bo'lardingiz? Albatta kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Bu haydovchi benzin qimmatlagan holatda benzin quygan shekilli alamini shunday tarzda oldi. Siz ham yangi mashina sotib olganingizda xuddi shunday sinovdan o'tkazasizmi? Bular shunchaki uyni sekinroq buzishmoqchi edi, aksincha teskarisi bo'ldi. Keragidan ortiq yukni olishning oqibatini shu ikkita videoda ko'rishingiz mumkin. Mana shuning bilan bugungi dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar video yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosing va keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xayr, salomat bo'ling.